Hammaga assalom do'stlar. Bugun sizlar bilan qanday qilib TDMda ko'p kill urib jest qilishni o'rgataman. Avvalambor biz bunga o'tamiz. Victor'dagi 4-daraja menda. Hamma mana shu bajarsa kiyim beradi va oxirida mana bunaqa narsa beradi. Jest. Lekin buni TDMda qilasiz. TDMda 10 ta, 15 ta kill qilganingizda shunaqa sizda bo'ladi. Bu joyda, bu joylarda esa mana darajasini ko'tarishingiz kerak. Menki 3-daraja. Mana ko'rib turganingizdek do'stlar. Mana shunaqa beradi va ana bunaqa. Nima uchun bunaqa narsa kerak? 10 UC'dan ekan. Agar va bunaqadan 15 ta, bunaqadan 150 ta to'plasangiz, unda 150 ta to'plasangiz mana shunaqa. Buni o'zi beradi. Bundan 150 ta, mana shunaqadan 10 UC. Bundan ham men akkauntim donat qilinmagan. Jest. Buni ishlatmayapti. Ana. 6-darajasida oling deb qo'yibdi. Buni esa 50 taga ochish deydi. Bunda shunaqa ekan. Ovozlarga kelsak, Victor xullas eng zo'ri. Going, I'll get the gun. Going in first, as usual. I'll get the gun. I need a scope. Follow me. I'll go around. Wait for my call. Mana do'stlar, agar qiz bolaga qaytsak, qiz bolada mana hech narsa bermaydi. Hech narsa bermaydi umuman. Umuman. Mana do'stlar, shuning uchun Victordagi sovg'alar mana. Men ham buni ko'chiraman. Endi bu bundagi sovg'alar mana. Jest bitta va bitta kiyim va bitta bundagi jest. Ko'rdingizmi? Shunaqa jest qiladi. Agar hozir kardinal ko'proq kelursa, balkim boshqacha ham ketib qoladi. Bundagi jest. Shunaqa jest ekan. Endi buni ko'ramiz. Da, buni ko'pchilik bilsa kerak. Endi buni ko'ramiz. Mana shu qutini shuni bosasiz. Mana jest. Qani? Qo'liga tufuradi ekan. Mana yana buni oxiridagi shunaqa ekan. Buni ko'pchilik biladi, bilganlar. Mana bu jestni ham Mana ko'rib turganingizdek yozadi ekan buni. Oho! O zo'r-ku. Va o'g'il bola. Bunda 20 ta beradi ekan. Ha, buni ham ko'pchilik biladi. Buni ko'p marta ko'rganman. Lekin menda bunaqa jest uchun akkauntim hali donat qilmagan. Mana zo'r. Bugungi narsa shular haqida edi. Normalniy tushuntiryapman deb o'ylayapman. Har bitta odamni 600 yusiga 500 yusiga ochsa bo'lar ekan. Bo'ldi, boshqa odam yo'q ekan. Eng to'g'risi mana shu qiz zo'r. Do'stlar, sizlarga normalniy tushuntirdim degan umiddaman. Mana meni akkauntimda mana shu kiyimlar, bitta kaska, ko'rganingizdek o'ynaganimga 10 oy bo'ldi, lekin hali beri kuchaytirmadim. Mana ko'rishingiz mumkin 11 mana 10 oy dedi. O'ynalgan vaqt 10 oy. O'ynalgan matchlar 227 marta. Yutuq ballar 1905 ta. Nufuz 100 ta. Men rankani ko'tarmaganman. Men umuman ko'proq arena o'ynamayman, shunga yoshim tez ko'tarilmayapti. Mana do'stlar, men hali beri ko'pchiligini ochmayapman, lekin M416 ga skin 279 ta bo'lgan ekan hali. Do'stlar, sizlar bilan bugungi video shulardan edi. Faqat mana shu narsalardan edi iborat. Eng to'g'risi mana shu joyga bosasiz. Mana. Va mana bu personaj joyiga bosasiz va mana shu joyda odam, Viktor, hamma narsasi bor. Lekin akkaunt donat qilinmagan. 40 yoshimdaman, 40. Ko'p o'ynamayman. Shuning uchun do'stlar, mayli hammaga xayr deb xayr demayman. Hammaga ko'rishguncha xayr.